assalomu alaykum azizlar kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlar bilan bo'yin terisini parvarishlash xususida gaplashamiz demak boshladik bo'yin terisini muntazam tozalab turing bunda yuz terisini tozalovchi vositalardan sovun kopikli sovun skrablar bo'yin terisi uchun ham demak ushbulardan foydalansangiz bo'ladi biroq yo'riqnomasida yog'li teri uchun deb yozilganlarni qo'llash tavsiya etilmaydi ular nozik bo'yin terisi uchun mos kelmaydi bo'yin terisi o'z go'zalligini yo'qotmasligi uchun teri osti qon tomirlarida qon aylanishini yaxshilash lozim bunda bo'yin terisiga skrab surtiladi va aylanma harakatlar bilan yengil massaj qilinadi massaj qilib bo'lgach teridagi skrab qoldiqlarni sovuqroq suvda yuvib tashlang shu orqali siz terini ham tozalaysiz ham qon aylanishini yaxshilaysiz muolajadan so'ng bo'yin terisini sochiqda qattiq ishqalab artish tavsiya etilmaydi bo'yin terisiga ajin tushishining oldini olish uchun har kuni mixliy massaj qilish juda qo'l keladi bunda bosh va ko'rsatkich barmoq bilan bo'yin terisi tez tez chimchilab chiqiladi chimchilashlar vaqtida bo'yin terisi qizargan bo'lsa aslo xavotirga tushmang oradan biroz vaqt o'tgach bu qizarishlar ham o'z uz o'zidan o'tib ketadi bo'yin terisi osilib baq hosil bo'lmasligi uchun quyidagi muolajani qo'llash juda naf beradi ya'ni soch sovuqroq suvda ho'llanadi va bo'yin terisiga ikki uch daqiqaga qo'yiladi bu terining tortilishiga yordam beradi qolaversa ushbu muolajani ertalab uyqudan uyg'ongandan so'ng bajarsangiz nafaqat bo'yin terisiga maylik bag'ishlaysiz balki o'zingizni erta tongdan tetiklashtirasiz ham o'ylaymanki ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi agar videoyimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni hamda layk like bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat